Muhammadali Mahmudovga biz oilaviy sovg'amiz bor. Marhamat, sizga bu. Bu bilasizmi nimaga? Real ekan u. Bu bilasizmi nimaga? Barsa. Kecha Chelsiga yutqizganingizga sekin Realga o'tib olavering degan maqsadda Realda to'p. Uncha to'paloq tashlaysizlar. Biz ham indamay 4-0, 5-2 bir balolarda ham indamay turganmiz. U Liverpullarga yutqizganinglarda ham ha, bechoralar indamaylik, endi o'zi ko'ngli o'ksib turibdi deganmiz. Nima, unaqa to'polon qilib yuborasizlar? Biz unaqa demaymizda. Biz сразу o'zimiz komandamizga o'tishingizni maslahat berib, sovg'a olib keldik. Barsa bering, Real nima qilaman? Biz Barsani ko'tarib yurmaymiz. Qarang, сразу yig'layapti, mana. Mang, sizga mana. Aylanib ketdi. Qarang, bu sharmandagarchilik bo'lsa ham farqi yo'q. Sharmandagarchilik baribir emas. Muxlis bo'laverasiz Ha, Barsa. iya, sharmanda. Qanday sharmandaga? Sizlarga bilinmaydi, 4-0, 5-2 yutqizsanglar ham. Qachon eslolmayman yutqizganimizni. Men profilimni nikini o'zgartirmoqchiman. Ha. Chelsea deb qo'ymoqchiman. O, menga ma'qul. Menga Chelsea.